Ayrim SMM menejerlarda kuzatilmaydigan technical assignment haqida gaplashamiz. Ya'ni TZ. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, grafik dizaynerlarga qanaqa TZ berilishi kerakligini tushuntirib qo'yaman. 1950-yillarda muhandislik, harbiy, sanoat, IT va marketingda bu instrument ishlatishi boshlangan. Albatta, hozirgi vaqtda ko'p sohalarda ish boshlashdan avval bu instrument qo'llanadi. Keling, grafik dizaynerlarga TZ berilishi kerakligini ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda postni qaysi tilda bo'lishi, ikkinchi o'rinda post turi va soni, uchinchi o'rinda post tagiga yoziladigan mavzu, ya'ni tekst. To'rtinchi o'rinda dizaynerlar ishlatishi kerak bo'lgan ranglar. Beshinchi o'rinda videoni maqsadidan kelib chiqqan holda postda nima aks etishi uchun ma'lumot. Oltinchi o'rinda bizni kuzatadigan auditoriya yoshi. Yettinchi o'rinda ideya uchun linklar. Bo'lishi mumkin Pinterest yoki boshqa. Eng asosiysi deadline vaqtida bo'lishi shart. Agar sizga brand face, mobilograf va montajyorlar uchun TZ shabloni kerak bo'lsa, kommentariyda TZ so'zini yozib qoldiring. O'zim sizga yuboraman.